xavfsizlik qoidalari. Agar bola uyda yolg'iz qolsa. Birinchi qoida. Ota-ona namunasi. Ota-ona bola uchun o'rnak bo'lishlari va o'zlari xavfsizlik qoidalariga rioya qilishlari kerak. Bola eshikdagi ko'zchadan qarab, kim bu deb so'rashi uchun bu narsaning zarurligiga e'tiborni qaratgan holda kattalar ham shunday yo'lni tutishlari kerak. Telefon apparati oldida bolalar va kattalarga ko'rinib turadigan joyda barcha eng kerakli odamlarning onaning, otaning, buvi-buva, yaqin qo'shni, mahalla, militsiya noziri, o't o'chirish va tez yordamning raqamlari ro'yxati osilib turish kerak. O'zini kim deb tanishtirishi va qanday yordam so'rashdan qat'iy nazar, bola begona kishilarga eshikni ochmasliklari kerak. Ikkinchi qoida. Bir o'zim emasman. Bola uyda bir o'zi ekanligini zinhor aytmasligi kerakligini bolaga tushuntirish muhim. 3-chi qoida. Yong'in yoki toshqin. Agar eshik ortidagi odam uyda yong'in bo'layotganini aytsa yoki uyingizdan pastki qavatdagi qo'shninikiga suv toshayotgan bo'lsa, darhol ota-onaga qo'ng'iroq qilib, qanday chora ko'rishni bilib olish kerak. Eshik ortidagi odamlar qanchalik baqirishmasin, ota-ona yoki telefon raqamlari yozib qo'yilgan qo'shnilar bilan bog'lanmaguncha eshikni ochmaslik kerak. 4-chi qoida. Zudlik bilan militsiyaga. Agar eshikni buza boshlasalar, zudlik bilan militsiya chaqirish zarur. 5-chi qoida. Ota-onalar uchun. Agar ota-ona bolani bir o'zini uyda qoldirishni rejalashtirayotgan bo'lsalar, eshikni mustahkamlash, ishonchli qulf tanlash va professional qo'riqchilik xizmatining xavf-xatar tugmasini o'rnatish borasida oldindan o'ylab qo'yishlari kerak.